Ай! Ey, ты что? Kechirasiz. To'ng'iz. Qo'yniga yegan ish qilaveradimi odam? Kechirim so'radim-ku. Yo'q, hechqisi yo'q. Suti, uzring boshingda qol. Bezrayib yana ta'na ham qiladi. Uzr so'raguncha bunaqa ish qilma. Odam o'takasini yorib. Gorilla. To'g'ri yo'ldan to'g'ri yurolmaydi. Mol, butun ko'cha buniki. Bundan boshqa odam yo'q. O, Keniya, bo'ldi endi. Men kar emasman, hamma gapingizni eshitib turibman. Menga gapiryapsizmi? Yo'q, sizga emas. Opoqa. Mayli, qarichilik. Qulog'im ketgan ekan-da. Axboroting uchunchi? Hov, дедуля. Man ham hamma gapingni eshitdim. И потом, man seni kamsitganim yo'q. Olmaxon. Yo'q, shunaqami? Bu adashmasam 30 soniya ichida to'ng'iz, gorilla, mol bo'lishga ham ulgurdim shekilli. Qozonda bori cho'michga chiqadi. Avtopilotni yoqqinda uyingga borib uxla. Man avtopilotim yo'q-ku, maylimi? Buvi, xola, amma, tog'a, kim bo'lsangiz hamchi? Чё? Чё? Чё, чё? Nima? Nima? Ey, nimalaverma zooparkdagi to'ti? Nima? Voy! Nimali yurma? Nimalatib yuboraman, keyin nimalab yururasan? Voy, indamagan sari jarozga olyapsan. Типа мужик san endi, a? Чё хотел? Чё? Давай разведемся. Gaping bormi? Nima? Gapir. Qalaysiz? Ты чё, дурак, да? Да. Siz uchun все что угодно. Kechasi avtobus остановка sida nima qilyapsiz, yaxshi qiz? Tramvay kutyapman. Chakagingizni hisobga olmasa, нормальный qizga juda ham o'xshar ekansiz. Nima, siz odamlarni kamsitib huzur topasizmi? Axir uzr so'radim. Oydin, ну чё ты стоишь? Mana shilqimlik qilaverib jonimga tegib ketdi, qo'rqib ketdim. Ничего ekan u? Kim ekan? Qayerdan bilay? Qanaqadir бомж. Hech kim. Ketdik, qizlar, yuringlar. Ketdik. Радио Пойтахт. Радио нашей столицы. Kecha kechqurun aytuvdi. Hushimdan ketib qolishimga sal qoldi. To'xtab tur ikkinchilikni. Alo. Alo. To'g'ri nonushtaga tushing, xo'pmi? Xo'p. Ha, haligi yo'ldan Gulzodani ham olib keting, boshqa kirib ketmasin u. Xo'p dedim, bo'ldi de. Alo. Juju, ha. Ha. Да. Dilnozaxon. Dilnozaxon. Ha. Nonushta tayyor bo'ldi. Выходной bugun. Qadimda rivoyat qilishlaricha, erta tongdan samodan farishtalar uchib tushib, pari va shuhurliqolarni tuynuklardan, ya'ni mo'rilardan, yoyinki zamonaviy lahja bilan aytilg'onda zanglamaydirg'on, sovuqqa, issiqqa chidamli plastik romlardan mo'ralab, ularni shirindan shakar orzu umidlari ijobat tomon ravona bo'lishar ekan. Так что, сеструха, yaxshi niyatda выходной bo'lmaydi. Turing. Yo'q. Qadimda rivoyat qilishlaricha. Rivoyat qilmay bo'kirib ol. Chakaging o'chkur. Vo, chakak mavzusiga ham yaxshi bir rivoyat bor. Qadimda Dilnozaxon. Dilnoza. Xon, dedimi? O Dilnoz! Axon. Nonushta soviydi. Mehrli ko'zlaringni nigohi hayratga solib. Mehrli ko'zlaringni nigohi hayratga soldi meni.